Assalomu alaykum, qizlarjonlar. Hozir biz aglonema gulini ekib olamiz. Ichiga penoplast soldim. Bu penoplast degani mana televizorlarni yonboshidan chiqayotgan narsani. Istasangiz, tosh solishingiz ham mumkin. Oddiy va oson qilib ko'rsataman. Ichida perlit, vermikulit, osmokot bor. Manaki osmokotlarim shunday turibdi. Shunaqa narsalarni ekaman men. Mana osmokot. Osmokot mana shu bo'ladi. Osmokotga solsangiz, hech qanaqa vitamin solishingiz shart emas. Bu tushib ketdi, shuning uchun ekib qo'ymoqchiman. Judayam chiroyli sort. Uchalasini bitta qilib ekib qo'yaman. Tomirlari baquvvat, salgina ko'proq tuproqni solib qo'yaman. Voy. Ozgina olib tashlaymiz, chunki ko'p baland bo'lib ketibdi. Buni qo'yishimdan sabab havo aylanishi uchun. Manaki ko'rib turganlaringizdek, o'ziga mos, tomiriga mos gulni tuvagi tanlaganman. O'zini tuvagi, ya'ni shu kelgan tuproqda birga. Shunday qilib oddiygina ekamiz. Qiyin joyi yo'q. Buni salqin joyga olib qo'yamiz. Iloji bo'lsa, agar domda tursangiz, hammomga olib qo'ysangiz, juda ham salqin joy bo'ladi, zo'r bo'ladi. Girdilarini urasiz yaxshilab, chunki nimaga desangiz, tuproq joyiga tushishi uchun. Yaxshilab ildizlarni ichiga tushadi. Shoshilmasdan ekaversangiz ham bo'ladi. Mana bunaqa shalpayib qolganlarini olib tashlang. Qizlarjonlar keyin aytishadiki, gulimni bargi sarg'ayapti deydi. O'shani tegmasliklaringizni so'rayman. Chunki birinchi chiqqan barg doim sarg'ayadi baribir. Siz istasangiz, istamasangiz sarg'ayadi. U qo'rqmasangiz ham bo'ladi, u narsadan hech narsa qilmaydi. Mana men shunday qilib urib-urib ekib oldim. Yaxshilab oralariga tushirdim. Xudo xohlasa, hozir shalpayib qoldi, chunki bu tepadan tushib ketdi. Tepadan tushib ketganligi sababli mana shunaqa hozir ko'rinishda kelyapti. Xudo xohlasa bu ertalab o'ziga keladi. Manaki tuvagimiz mana shunaqa. Mana shunday qilib ekib oling. Tuproqni bemalol qo'yib olsangiz bo'ladi. Yengil tuproq bu, cho'kadi suv quyganingizdan keyin. Juda ham yengil tuproq, havo aylanishi ham zo'r bo'ladi va gullaringiz ham zo'r oziqlanadi mana. Bugungi videolarim shulardan iborat. Kelgusi videoda uchrashguncha Allohga omon.